Sizlerde yigitlerde dünyaya keltirgen ota-onalaringa ming rahmat. Sağ bo'lishsa umrlari uzoq bo'lsin, sizlarni rohat farovatlaringni ko'rishsin. O'tgan bo'lishsa joylari jannatda bo'lib, arvohlari hamesha sizlarni tarbiya qilsin. Yana bir dona qo'shiq aytib beraman sizga. Sizlarimni poylab yurgan qadam bor. Baxtim ko'rolmagan qancha odam bor. Dadasini davrida boy deganlar. Men dadamdan boyman chunki dadam bor. Sizlarimni poylab yurgan qadam bor. Baxtim ko'rolmagan qancha İlahım kelar shu vaqtlarga onam bilan birgalikda hoji ota, hoji ona nuvollariga sazovor bo'lsin. Chaqchoqlar bo'lmay ilohim. Sizni xonadoningizga baxtli kuningizda, shukrona kuningizda qadam ranjida qilishimizga sababchi bo'lgan inson albatta Muxlisa opamiz, vazir va akalarimiz nomlaridan keldik. Mana shu xonadoningizga musofir yurib bugun otamni tug'ilgan kunlari otamni borib ko'ngillarini ko'taring, xursand Shahboz bo'y deb akam chin yurakdan niyat qilganlar. Akam oldilariga bir qo'yilgan maqsadlari bor ilohim. Otamni onamni hoji qilishlar yetkazdirsin deb ko'ngillarga chin yurakdan tutganlar shu akamni ilohim niyatlarini Alloh o'zi yo'llarini ochsin. Sizni hojat aqsinlar, onamni hojona aqsinlar. Chiqachon yomon kun ko'ring. Mana shu arzimas sovg'a albatta sizni farzandingiz nomidan hozir ham mana oldi sizga ko'rsatib taqdim qilaman albatta Qur'on kitoblar mana uchun sovg'a qilganmiz bu safar boshqacharoq bo'lsin do'stlar. Mana shu akamni nomidan arzimas sovg'alarni qabul qilasiz. Rizomisiz. Salomat bo'linglar. Baxtimga otam, onam sog' bo'lsinlar. Tilak ilohim. Sizlar sog' bo'lib tursanglar albatta ular bemorlarni yurishadi. Onamiz uchun ham to'rt-to'rt qo'shiq aytib beraman albatta bugun xursandchilik. Bugun shodiyona mana shu xonadonda men.
2023 yıl barcha barchadagi muborak bo'lsin. Albatta vazirlik ekam qolaversa, mo'g'ulisa xonim nomlaridan otajon, onajonlarcha va qolaversa jamiki oila a'zolari, kelinlar, singillar, jamiki mana shu xonimga yaqin bo'lgan insonlar barcha-barchalarni bugungi shukrona kun bilan kirib kelgan 23-yil bilan albatta musofir etib yurgan akam, opam tabriklaydilar, murdiyo sog'olsin. Har doim shunaqa yaxshi kunlarda diydor ko'rish nasib qilsin. Kesalam O'zbekistonga yetib kelsinlar akalarim ham ilohim. Hech qachon yomon kun bo'lmasin. Mana shu xonimga har doim shunaqangi chiroyli kunlar, yaxshi kunlar yarashadi albatta. Hoji to'ylarda, aqiqa to'ylarda, nikoh to'ylarda kelib xizmatlar qilish nasib qilsin ilohim. Hech qachon kam bo'lmanglar. Bitta duo qilib qo'yamiz ota musofir etilgan farzandlarni. Amin. Tani sifat, tinchlik, xotirjamligini bersin. Huzur bilan nazar qilsinlar. Ota bobomiz arvohlari tarbiyat qilsin. Safarda yurgan o'g'illarimizni, qizlarimizni umrlari uzoq, rizqlari ulug', martabalari baland bo'lsin. Sog' salomat, tinch, kuch quvvatlik, topganlariga barakot va ishga Allohim madadkor bo'lishini tilab qolaman. Sizlarga ham Xudo umrlaringni uzoq, rizqlaringni ulug' qilsin. Nimaki yaxshi niyat, orzu havaslaring bo'lsa yetishdi Allohim madadkor. Musofir yurtlar bergan akalarimning nomlaridan hozir bir dona qo'shiq aytib beraman albatta sizlar uchun. Musofir yurtda yuribmiz, otam, onamning ko'ngillarini xursand qilib, shod qilib deyishgan shu akalarim nomlaridan. Vazirbek akamlar tepasida kimsizlar? Ha, Vazirbek akam. Vazirbek ikki kishi turibdi. Bu Vazirjon Abdullahxon. Ha, Abdullahxon akamiz, Hasanboy akamiz, Vazirbek akalarimiz nomlaridan hozir albatta mundoq qiling. Akalarimiz nomlaridan bugun albatta shukrona kun, otajonni tug'ilgan kunlari. Hammanglar ko'ryapsizlar mani? Salomat bo'linglar. Ha, otamizni bugun shukrona kunlari albatta. Hozir albatta o'g'illar nomidan, farzandlar nomidan, kelinlar nomidan qo'shiqlar kuyladi albatta. Hozir albatta sizlarni nomingizdan bir dona qo'shiq aytib beraman. Ilohim mana shu xonadonda har doim to'ylar bo'lsin, yaxshi kunlar bo'lsin. Kelganinglar to'ylarda yuz ko'rishib, birga-birga xizmatlar qilish nasib qilsin. Salomat bo'linglar. Ketay do'stlar. Nishonlayotgan baxtli otajon yoki onajon uchun shaxsan o'zini qo'shig'i bor. Ana shu qo'shiqni hozir shaxsan otamiz uchun kuylab beramiz. Qardoshlar yig'ilgan kun, qadrdonlar yig'ilgan kun, qardoshlar yig'ilgan kun, jigarchonlar yig'ilgan kun. Yeah.
bolam gedib. Hashamatli uylar qildim kimga bolam gedib. Dabdabali to'ylar qildim kimga bolam gedib. Men notavon nima qildim onam gedib. Dunyodagi davlatli inson dadam gedib. O'zi yemay yedirgan ham onam edi. Mayli kiymay kiydirgan ham otam edi. Omon bo'lsang bo'ldi bolam derdi. Ayting men ham odamman endi. Nima qildim? Nima qildim men notavon onam uchun dunyodagi davlatli inson otajonim uchun. Sizga o'xshamadi o'g'lingiz. U soddaroq, o'jarroq yana. Ayting nima istar ko'nglingiz, nima yegis kelyapti ota? Palov mi yo, sergo'sht, norin. Ayting ko'nglingiz nimalar tusar, darhol sizga yetkizib kelay. Nimalar yegis kelyapti ona? Sizga bildirib-bildirmay to'plaganim bor. Oz-moz yig'inib yig'inganim bor. Yuring bozor olib boray. Nimalar kiygiz kelyapti ona? Nimalar kiygiz kelyapti ota? Bolam bolam deb siqilavermang. Har narsaga kuyinavermang. Bo'ldi ota, bo'ldi ona, o'zingizni o'ylang. Nimalar yegis kelyapti ona? Nimalar yegis kelyapti ota? Ona bitta duo qilay farzandlarim. Hammalarim bilayni uzoq, qiz qilarini unutsin. Nima niyatlari bo'lsa niyatlariga yetina. Bizga o'xshab otalaringiz, enalaringiz ham umrlari uzoq bo'lsin. O'zlaring ham bola chaqalaring bilan rohat farovatda bo'linglar. Sog' bo'linglar, tinch bo'linglar. Kelganlaringni qadamlariga hasanotlar bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hech qachon yomon kunlar bo'lmasin. Yaxshi kunlar bo'lsin mana shu xonanda har doim. Yaxshi kunlarda, hoji to'ylarda albatta diydor ko'rishamiz. Otamizni onalar uchun. Mehringizdan yashnab yuraman. Mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk inson. Dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam mehribon dadam. So'zlarida sehr bor dadam. Kamtargina xokisor odam. Dada sizni yaxshi ko'raman. İlahım her zaman yaxshi kunlar diydor ko'rsatsin. İlahım hoji ota bo'ling. Onam bilan birgalikda hoji ona bo'linglar. Hoji to'ylarda kelib xizmatlar qilish nasib qilsa Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar.